Mana ko'rib turganimizdek, davlat raqam belgisini ustiga qo'shimcha ravishda, ya'ni boshqa bir transport vositasiga tegishli bo'lgan davlat raqam belgisidan kesib olingan hamda moslama o'rnatilgan. Bu transport vositasini davlat raqam belgisini har xil usullarda o'zgartirish imkonini beradi. Va buning natijasida albatta ushbu transport vositasini tezlik o'lchash moslamasiga tushgan vaqtda bu albatta boshqa bir fuqarolarga tegishli bo'lgan transport vositasi, ya'ni boshqa bir fuqaroga jarima qarorlari borishiga sabab bo'ladi. Qayerdansiz? Navoiy viloyati. Navoiy viloyatidan? Qachondan beri ushbu davlat raqam belgisini o'zgartirib harakatlanasiz? Eslolmayman. Anig'ini eslolmayman. Anig'ini eslolmaysiz? Kirakashlik bilan shug'ullanasizmi? Yo'q. Savdo qilaman. Kiyim-kechak olib. Kiyim-kechak o'rtasiz. Biz hozir aniqlayapti yo'l patrul xizmati xodimlari mana deb turibdi qarang. Biz o'sha ma'muriy bazadan tekshirib ko'rganimizda salkam 13 millionga yaqin qarzdorlik chiqdi. Ya'ni siz tezlikni oshirgan, sizga tegishli bo'lgan transport vositasi aynan davlat raqam belgisini o'zgartirgan, to'g'rimi? Ha, lekin bu davlat raqam belgisi kimga tegishli bo'lyapti? Ya'ni Damas rusumli transport vositasiga tegishli davlat raqam belgisini o'zgartirgansiz. To'g'rimi? To'g'ri. Nima uchun deganingiz? Uzr so'rayman, hammasini o'zim to'layman. Buni to'lashingiz aniq, lekin siz boshqa bir fuqaroga jabr yetkazyapsizki, to'g'rimi? Bundan tashqari hayotingiz xavf ostiga qo'y, mana necha marta tezlikni oshirgansiz. Demak, 70 tezlik belgilangan joyda 130-140 km tezlikda harakatlangansiz. Bir xato qildimda qaytib qilmayman bu ishni. Boshqaga taklif ham qilmayman.